Bolalar, bugun bizda jahon chempionati, koinotning eng sakkizta terma jamoalari mana shu yerda yig'ilgan, hammasi заряженный, mana shu kubok uchun bugun kurashadi. Undan tashqari chempionga bugun Millibretda xohlagan сороконожка butisi. Bolalar, mana jahon chempionati boshlanyapti, ko'ryapsizlar, hamma ishtirokchilar заряженный, mana заряженный va mana shu chempionat uchun yangi крест ham oldim, mana ko'rsanglar bo'ladi. Yangi, mana o'zim Belgiyaman, чисто Kurtua. Fim de semana. Don't say I have my La vida es un party. Birinchi задание bu penalti. Har bitta bola ikkitadan tepadi va bizda Portugaliya boshlaydi. Vamos! Omati hozir qizimagan paytini tepib oldi. Ispaniya, Yamil, что ли? Ispaniya. Kishi yaxshi Yamal ekan. Пока нормально ketyapti. Hozir ko'ramiz. Ispaniyani ikkitadan ikki turda yaxshi, endi mana Germaniyani ko'ramiz. O'sha Prime 2014 Germaniya kelganmikan, yo'qmi bugun? Давай, Germaniya. Zo'r konkret bor. O'zi mana pochinni ham ochib oldik. Xudo xohlasa bu yog'iga qizib olsam, qolgan ishtirokchilarga qiyin bo'ladi. Mana ikkitadan ikkita urolmadi, oxirida kechirilmasligi mumkin. Endi navbat Angliyaga. Bitta bolalar вообще bilmayman, ichimdan ham o'tib ketyapti. Nima qilish kerak o'zi? Pappe mana chiqyapti. Pappe urasanmi bu yoqda? Uraman, uraman, urmasam Golchi. bo'lmaydi. Gol uraman-da, voy. Yaxshi, yaxshi. Gol uraman hozir. Deb tepaga tepib boraman. Pas berib urdim, nima bu? Boring oldiga, tez yuguring. Yaxshidan urib olsin mayli. Boshqasida shans yo'q. Boshqasi shans yo'q. No change bo'ladi boshqasi. Nimalik bo'ladi? Qulog'im tegib yur. Urdim, mayli bitta. Nima bo'ldi? O'q qo'ydi. Shuncha fonalar tugaligini tizdan ko'ramiz. Messi uradi. Messi yutadi. Ora tugadi. O'zbekiston mana chiqdi. Global favoritlardan. Endi ko'ramiz. Zo'r gol bo'ldi. O'zbekistonning ikkinchi urinishi endi ko'ramiz. Manimcha qaytarsam kerak. Shunaqa deb o'ylayapman. Shunaqa deb o'ylayaptilar faqat. Voy, mana konferensiya. Nisbatda qaytarishim kerak bolalar, hali bor unaqa уровень da urushga. U Messi, Ronaldolar yo'q bu yoqda unaqa. Braziliya ko'ramiz. La vida es un party. Karma's got a thing for me. We Bolalar, bizda birinchi raund tugadi, ikkinchi raund esa bizda bulit 5 sekundlik orqaga olish yo'q, vartar bilan birga bir bo'ladi. Let's go. Tugay, bir urdi. Ketdi, Seyf ko'rdinglar, qanaqa страшный seyf bo'lgandi. Yaxshi, yomon emas. Keyingisi. Fikringlarni yozib qoldiringlar kommentda. Nima bor o'z hayotda? Dunyo olamda. Koinot jangida. Borar ekanlar endi. Aldash yo'q ekan. Paki 3 ta intriga maksimal saqlanyapti. Voy, ikkitadan uchta, voy, men penalti deb. Ha, mayli. Men yaxshi qadam tashladi. Kutilmagan ish qildi, ikkita ikkita urib yubordi. Давай! Yaxshi! Sen qadam Angliyani sindirish kerak. Yaxshi! Angliya O'yinlarni ham ko'ramiz. Ko'zni ollaring shu, bundan urmasang qolganini ura olmaysan lekin. Давай. Давай. Golchi urasanmi? Uraman. Urishingni bilamiz, golchi. Ikkala emas, man yoshligi motivatsiya. Do'stlar, men ikkinchi udarim hozir ikkinchisidan ikkitada uraman. Let's go. Ikkita g'alaba. Qara, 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 eshit. Aslanga aytdim, mana shu ursang urding, qolganini ura olmaysan. To'g'rimi? Nima ura olmayman? Ko'ramiz buni. Ko'ramiz. Bo'ldi, tamam. Bo'ldi. Feeling like I'm second best someone. Leo, urolmadi Leo. Mayli. Keyingisida urarmiz. Давай. Gol ursa nima bo'ladi? Subscribe bo'l. Argentina. Argentina. Yana ura olmayapti. Argentina yana ura olmayapti. O'zbekiston chiqmoqda. Hozir bitta gol bor. Ko'ramiz nechta urar ekan. Belgiya urish qiyin bo'lmoqda. Ularga bu o'yinchining miyasiga kirib olish deyiladi, bolalar. Shuni unutmanglar. Ketdim. Bolalar, biz 3-raundga ham yetib keldik. 3-raund bizda tutach. Ko'ramiz kim bu yoqda olib ketar ekan maksimal ball. Mo'minlarga Festa do fim de semana. Vai me parar. Voy! Voy! Vai me parar. Zo'r urdi, aylantirib, qiyin edi, juda qiyin edi. Endi Espana. Fim de semana. Uy! Gap yo'q lekin. Yo'q emas. 5 shans og'ada bu. Fransiyani ko'ramiz, Mbappeni uraman degan bolani. Voy, ozgina, ya. Давай, Mbappe. Kylian Mbappe. Ha, Mbappe urolmadi, endi Argentina. Yana qusaman. Film tepkira. Voy, la, mensimayaptilar. Yaxshi. Don't say I have my. Neymar, ne? Зато 4 ta yetadi. Bolalar, biz 3-raund ham tugadi. Mana shu ключевой raund bo'lishi ham mumkin. Bolalar, keyingi zadание bizda защитник bilan 1ga 1, и hamma parlar уже aniq. Bitirish kerak, Ispana. Dam boshidan. Bo'ldi, yedi-yu. Siz ko'rsatib ham berdingiz-ku, aka. Bo'ldi, nima yeb qo'ydi? Dam boshidan. Nima men jinniroqmi? Bo'ldi, uyda gali. Вратарь Jinnimiz ham 1ga 1 o'tdik. Bo'ldi. Tashlaning men. Yo'qda haqqoniylik yo'q. Angliya отбор qila oldi. Endi Germaniya защита qila olarmikan? Angliya xatosiz cho'zib yubordi. Derbi bo'ladi Fransiya bilan Argentina. Давай. Sen boshlaysan Fransiya. Men boshlaymanmi? Hamma narsani Qo'rqma, boshlab berganman. qo'rqma. Men qo'rqmayapman. Qo'rqma. Qo'rqaman. O'pib tashlayman, kel. Kelisha oldingmi? Argentina. Kelishdim. Nimada? Men Tashla. Argentina yeb tashla. Osmon o'zingni. Tugadi, yoqib o'zingni. Chiq, Argentina. Ol, ol, ol. Nima? Nima? Braziliya bilan O'zbekiston ko'ramiz hozir. Akmal berma, Akmal O'zbekiston. Berma, Akmal O'zbekiston. Давай! Husanov, yaxshi. Tom tegib qoldi, yiqilib tushdi dedim. Rasam yuboring, brat. Voy! Bolalar, mana biz final raundga yetib keldik. Yetib keldik. Sizlar xohlaganday long shot, har bitta bola ikkidan tepadi. Faqat Xohlasizlarmi o'zi? faqat favoritlar, ya'ni Portugaliya, Ispaniya, Braziliya oxirida tepadi, чтобы intriga oxiriga saqlanib qolish uchun. Bizlar hozir Angliya boshlab beradi. Argentina boshlab beradi. Mana final raund, Argentinada hali gol umuman yo'q. Uka, hatto bitta концовка chiroyli bo'ladimi? Qanaqadir gol? Kuchlilikmi, performance yo'qmi? Bo'lishi kerak. Bo'lishi kerak, ha, уже New Year, давай. Bizni 0 ta gol bilan tark etdi. Endi navbat Angliyaga. O'zbekistonda men ko'p narsa kutgandim, afsuski chempion bo'la olmas ekan, уже matematik to'g'ri kelmadi. Bitta удар tepadigan bola mana shu bo'ladi. Bitta bo'lsa zo'r bo'lsin. Bo'lmasang chiqib ketadi. Bir o'zimdan bilaman. Bolalar, mana biz finalga ham yetib keldik desak bo'ladi. 3 ta favorit. Hozir chempionni aniqlab olamiz. 4, 4 va 5. Shuning uchun Ispaniya oxiri tepadi. Portugaliya boshlaydi, Braziliya esa ikkinchi. Hoziroq pauza qilib yozib ketinglar, kim chempion bo'ladi. Ikkita ursang, уже yaxshigina sifatda ham bo'lasan. Мне 6 утра. Фотография твоя. Mendes ko'z yoshlari bilan chiqib ketmoqda. Bugun nasib qilibdi, давай. Va endigi navbat Braziliyaga va hozirda o'zidayoq bizda chempion dastlabki Voy, voy. Mana chempionsiz. Ko'rdinglar bolalar, mana Ispaniya досрочно yutdi. Endi prizni berib, kubokni ham hozir beramiz. Bolalar, ko'rdinglar, mana Ispaniya досрочно yutdi. Gap yo'q. Честно olib ketdi. Mana endi kubokni beramiz. Ya, gap yo'q, mana kubokni досрочно oldi. Endi hozir millat do'koniga borib, xohlagan butsing, Akam. to'g'rimi? Butsingni olib beramiz. Mana bolalar, chempion bilan yetib keldik. Mana Ispaniya bu yoqda hozir xohlagan butsingni tanla uka. Заслуженно yutdi bu. Mana do'stlar, chempion ukamiz Phantomni предпоследний modelini tanladi. Uka, butsi o'zingga yoqdimi? Ha, yoqdi. Sizlar ham shunaqa video chiqishni xohlasanglar, bolalar, обязательно kommentariyada yozib ketinglar. Qayerdan sizlar, isminglar nima, yoshlar nechida, и qaysi mahalladansizlar. Do'stlar, mana ko'rdinglar, bugungi chempionat нереал intrigalarga boy bo'ldi. Bolalar, yana shunaqa format chiqishini xohlasanglar, yana shu formatda ishtirokchi bo'lishini xohlasanglar, o'zinglarni kommentariyada yozib ketinglar. Xo'p, bolalar, 10 mingta like yig'inglar, maksimalni kommentariyada portlatinglar. Keyin Va menga keyingi shans beradi. videoda mana bu bolani o'rniga chiqasizlar, обязательно. Keyingi videoda ko'rishguncha.